Ege, şu narsani boshidan boshlab erimni aldab turib, adasini aldab turib, aldab turib sizni qilgan ishingiz. Uyimizga o'zingizni meni syomka qilmang. Men tezkor xodimman. Agar meni ruxsatimsiz biron joyga internetga chiqaradigan bo'lsangiz, qonun oldida javob berasiz siz ham. Siz meni uyimga boshidan beri erimni aldab, xo'jayinimni aldab turib, pasport yirtishlari o'rgatib turib, xotiningizni qizingizni jo'natsangiz, u yerda mana bunday qilib qora sarifanlar kiydirib, podvalga olib tushadi deydigan tuhmatiga ham javob beraman. Meniki o'sha ovozlaringizni ham tanirsiz, o'zingizni juda ham yaxshi. I tergov ishida ham, tergovda ham necha martadan telefonni qayta-qayta ekspertizaga olib borib, o'zingiz borib kelayotganingizni ham o'sha aytdi Otabegam o'sha kuni. Nima qilayotgani? Qonun doirasi shunday qilib pogon oshiradigan bo'lganmisiz? Yo'q, yo'q. Biz bu narsa bilan pogon oshib qolmaymiz. Bormasa men tushuntiryapman, tergovchi majburiy keltirish qog'ozi beryapti. Qandoq bo'lmasin borib bir tola bu dushanba kuni borishar ekan dushanba. Hozir qizim kasal. Yo'q, hozir qanaqasiga kasal farzi kasal insonni qanaqa qilib? Politsiyadan skoriy mashina chaqirib, tushuntirib olib boramiz. Uni kasal bo'yicha diagnoz qo'yamiz. Nega kasal? Menaka kasalligini ko'rib kelsin, haqiqatdan menaka ukol olayotganligini ko'rib kelsin. Mana haqiqatdan ham qizimmi, farzandimmi mazasi yo'q. Mana kapellitsada yotibdi, lekin terrorchilikka qarshi kurash rahbari Mirvali menaka majburlab qizimni olib ketaman deb, hozir qandoq bo'lmasa majburlab olib ketaman deb majburlayapti. Menaka qizimni mazasi yo'q haqiqatdan ham. O'zi oldindan tayyorlagan rejalari asosida menaka hozir kuch ishlatib olib ketaman deyapti. Mana hozir yetish kerak masalada, men olib ketdim.